maddi terpentin bu smala. Ben aytib o'tdim. Bunu tarkibida efir moyi bor, u asosan demak skipidar ekan. Ham tarkibida uni haydab olgandan keyin qolganini smala dedim. Haqiqiy smala, haliga kanifol. Mana shu terpentin tarkibida efir moyi 15% dan kam bo'lishi kerak emas. Odatda 15-30% miqdorda bo'ladi. Qolgani endi smala bo'ladi. Lekin bu oddiy terpentinni uncha katta maqsadlar uchun meditsinada qo'llanilmaydi. Unaqa katta ahamiyati yo'q. Asosan bu ishlatiladi texnikada. Lekin skipidar olish uchun foydalaniladi. O'zi ba'zan yaralarni davolash uchun ba'zi bir nimalarni, marhamlarni tarkibiga kirishi mumkin. Yaralarni davolash uchun ba'zan ishlatiladi. Skipidar albatta ko'proq ishlatiladi. Bu efir moyi. Buni asosiy tarkibi pininlardan tashkil topgan. To 76% gacha pininlar bo'lishi mumkin. Boya aytdim sizlarga. Kamfaraning inaktiv formasi pinindan olinadi. Mana kamfara olishda ishlatiladi. Undan tashqari yana terpin gidratni olishni ishlatiladi. Bu dorivor vosita. Sintetik yo'l bilan olinadigan. Shunga ishlatiladi. Undan tashqari skipidar umuman aytganda nafas olish yo'llarini ba'zi kasalliklarda ingalyatsiya sifatida ishlatilishi mumkin. Shu bilan birga uni eritmasi, moylik eritmasi, linimentlar tarkibida shu shamollash kasalliklarda tanani organ joylariga surtish uchun ishlatiladi. Asosan ishlatishi shu ham boyaga aytgandek nafas olish yo'llarini yallig'lanish kasalliklarda beriladi. Bundan tashqari kasalxonalarni havosini yaxshilash ham dezinfeksiya qilish uchun purkalashda ishlatiladi. Ba'zan endi hozirgi vaqtda shunda bir moda ham hosil bo'ldi. Masalan, xonani ionizatsiya qilib efir moyi bilan o'sha yerda kasallarni o'tkazib qo'yib, shu ishlatib davolash. Bu ham shu ingalyatsiyaga kiradi. Ingalyatsiyani bir tur shunaqa narsalar ham hozir ko'p ishlatilmoqda. Endi ko'pincha unga pixta moyi ham ishlatiladi. Uni men boya sizlarga aytib o'tdim, uni ham tarkibi shunga yaqin efir moyi. Kanifol bo'lsa, kalafonium. Buni meditsinada katta ahamiyati yo'q. Ba'zi marhamlarning tarkibiga kirishi mumkin. Bu o'zi smala. Asosan smala kislotalaridan tashkil topgan. Asosiy qismi. Bir 5% atrofida hech qanaqangi gidrolizlanmaydigan, o'zgarmaydigan haqiqiy smala tarkibida bo'lishi mumkin. Mana shu smala kislotalari ishqorning yaxshi reaksiyaga kiradi. Hosil bo'lgan narsa smala sovuni deyishadi. Juda yaxshi ko'piradigan, suvda yaxshi eriydigan mahsulot. Demak, smala sovuni shu sovun sifatida ayrim maqsadlar uchun ishlatiladi. Endi pikslikda qora moy. Buni o'zi quyuq, qora ranglik suyuqlik. Juda ham o'ziga xos hidi bor, o'tkir. Tarkibi ko'proq shu fenollardan tashkil topgan. Shu o'simlikni boya yuqori temperaturada quruq haydashda kuyishidan ham parchalanish va boshqa narsalardan hosil bo'lgan ko'proq shu fenollar tarkibida bo'lgan smala. Smala bo'lganicha bu ham organik erituvchilarda yaxshi eriydi. Ishqorni yaxshi reaksiyaga kiradi, chunki fenollar bor tarkibida. Fenollar bo'lgani uchun ham
dezinfeksiya qiluvchi ta'sirga ham ega. Shuning uchun pikslik vida qaramaydi. Yaralarni davolashda Vishnevskiy surtmasi tarkibida. Demak, teri kasalliklari ham ba'zi yaralarni davolashda. Shu bilan birga qotirni davolashda Wilkinson surtmasi tarkibida ishlatiladi. Demak, qotirni davolaydigan Wilkinson surtmasini tarkibiga kiradi, yaralarni davolaydigan Vishnevskiy surtmasini tarkibiga kiradi. Yaxshi dezinfeksiya qiluvchi ta'sirga ega. Endi oxirga qolgan produkt bu karbon, ko'mir, pista ko'miri. Nimaga ishlatiladi? Bilasizlar, pista ko'mirini yuqori temperaturada ishlansa, faollashtirilgan, aktivlashtirilgan ko'mir hosil bo'ladi. Aktivlashtirilgan ko'mir kimya sanoatida, laboratoriyalarda juda ko'p ishlatiladi. Suyuqliklarni rangidan, hididan tozalash xossasiga ega, o'sha rangni hidni o'ziga yutish xossasiga ega. Shu bilan birga bilsangiz kerak, ayrim vaziyatda ishlatiladigan protovagaz deymizmi? Shuni ham tarkibiga aktivlashtirilgan, faollashtirilgan ko'mir kiradi. A meditsinada yana tayyorlangan shu ko'mirdan, aktivlashtirilgan ko'mirdan tayyorlangan tabletka karbalen nomi bilan ba'zan qorinda gazlarni yig'ilib, qorin ichagini og'ritgan vaqtda meteorizmda shu gazlarni yutish uchun, og'riq qoldirish uchun beriladi. Asosan shunga ishlatiladi. Endi shunday qilib biz sizlarni bisiklik monoterpinlarni saqlovchi dorivor o'simliklarni ko'rib o'tdik. Endi aromatik monoterpinlar saqlovchi dorivor o'simliklarga o'tamiz. Birinchi galda biz sizlar bilan arpa bodjon o'simligini ko'ramiz. Arpa bodjonni mevasi ham efir moyi ishlatiladi. Demak, mevasi ham efir moyi. Fruktus et olium anise vulgaris. Oddiy arpa bodjon mevasi va moyi. Albatta yozish kerak oddiy so'zini. Oddiy arpa bodjon mevasi va moyi. Endi moyi deganda albatta mevasi. Moy deganda albatta biz efir moyini hisobga olamiz. Lekin bu mevani tarkibida yog'lar ham bor. U moyni biz hisobga olmaymiz hozir. O'simligining nomi endi kitobda agarda oldinga bosilgan kitobni oladigan bo'lsanglar Anisum vulgari deb nom berilgan. Keyingi kitobda bo'lsa, endi hozir nomi o'zgarilgan Pimpinella anise. Mana shu Pimpinella anise nomi hozir farmakopeyada ham qabul qilingan. Pimpinella anise. Yoki anise vulgari. Oddiy arpa bodjon. Oilasi apiatsiya.
Liferi eski nomi. Selderdoshlar yoki soyabon guldoshlar. Selderdoshlar yoki soyabon guldoshlar. Bislamina efir moyi saqlovchi o'simliklardan birinchisini ko'rganimizda kashnishni xuddi shunga o'xshagan o'simlikni ko'rgan edik. Umuman aytganda arpa bajon o'zini ko'rinishi bo'yicha kashnishni eslatadi. Bir yillik o't o'simlik. Pastki barglari ham ildizoldi barglar ham pastki barglar uzun bantlar. Bir necha bo'lakka patsuman qirqilgan. Ayrim bo'laklari yana 2-3 bo'lak, 3 bo'lakka qirqilgan bo'lishi mumkin. Ular romb shaklida cheti yirik, tishsiman qirrali yoki qirqilgan holda bo'ladi. Bular endi poyani yuqoridagi barglari o'rta qismidagi ular ham bandlik ketma-ket joylashgan. En yukarı barkları 3 bo'lakli lanset simon bo'lish mumkin yoki faqat lanset simon lekin bandsiz bo'ladi. Gul to'plami murakkab soyabon. Soyabonning asosida o'rama bark va barkchalari bo'lmaydi. Gul tuzilishi soyabon gul toshlarga xos. Gul tevaragi murakkab. 5 ta gul kosacha bargi bor, juda mayda ko'rinmaydi. Ham 5 ta gul toji bargi. Gul toji barglari oq rangli, uchi ichkariga qayrilgan. Keyin shunday joylashadi. Bitta gul toji barg, bitta otalik, bitta gul toji barg, bitta otalik. Ya'ni gul toji bargi ham 5 ta, otaligi ham 5 ta. Buni sizlarga men aytib o'tgan edim. Umumi shu oilaga xos belgilarni kashnishni gapirganda aytib bergan edim. Mevasi nok shaklidagi qo'ng'ir rangli qo'shaloq donchadan iborat. Qo'shaloq. Lekin mevada mahsulotda ko'pincha ikki bo'lakka ajralmagan holda bo'ladi. Shuning uchun pastki qismida meva bandi saqlanib qoladi. Yuqorida bo'lsa onalik tustunchasini qoldig'i bo'ladi. Rangi qo'ng'ir rangda, och yoki to'q qo'ng'ir rangda, ustida biroz nima tuklar bilan qoplanganda so'kallik tuklar shunisi bilinib turadi. Hamda agarda biz bunda ikki bo'lakka bo'lib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda sxemada berilgan kesilganda, mana bu bitta yarmi, bu ikkinchi yarmi. Shunda har bir yarimtada mana 1 2 3 4 5 ta, 5 tadan burtib chiqqan qoburg'alar ko'rinadi. Ichki tarafi tekis bo'ladi. Endi oddiy arpa badiyon bu o'zi vatani shu Yevropa davlatlari ham Turkiya hisoblanadi. Bizning hududda faqatgina o'stiriladi. Endi buni yig'ish ham mevasini ajratib olish men sizlarga kachinishda to'liq berganim uchun bu to'rda men to'xtalib o'tishni hozir uncha hojati yo'q bo'lsa kerak deb hisoblayman. Lekin shunchaki bir eslatib o'taman. Mevalarni bir 60-70% pisha boshlaganda o'simlikni hammasi o'rib olinadi, bog'lab, boylab xirmonga olib kelib, ochiq havoda bo'lsa, demak ochiq joyda yomg'ir yog'adigan bo'lsa,
birer tane joyna içinde meyvelerini yukarıya kıttırıp koyup koyuladı. Ular pişip yetilgenden keyin ham kurganda keyin maydalanadı da sovurup urug'i meyvesi ajratib olinadi. Endi meyvani tashqi ko'rinishini sizlarga tasvirlab berdim. Mazasi o'ziga xos sal shirinroq aromatik xushbo'y mazalik hidi ham o'ziga xos xushbo'y hidlar. Endi sizlar mikroskopiyasini qilsanglar kerak. Men endi umuman aytishim mumkin bu yerda. Lekin bundan keyingi o'simligimizni mikroskopiyasini sizlar aniq qilasizlar. Tuzilishi bir-biriga o'xshagan. Men bir har bitta mevani yarim bo'lagi, ikkita. Demak, har bitta meva bo'lakchasida 5 ta qobirg'asi bor. Qobirg'alarning orasida shu mevani postida efir moyi saqlovchi kanalchalar bo'ladi. Odatda umuman hamma shu oilaga kiradigan o'simliklarni efir moyi saqlovchi kanalchasi har bitta yarimta mevada 6-tadan bo'ladi. 4-tasi mevaning do'ng tarafida, shu qobirg'alarning o'rtasiga joylashgan, 2-tasi ichki tomonda tekis tarafda 2-ta joylashgan bo'ladi. Bu yerda mana ichki tarafda 2-ta kanalcha bor. Lekin do'ng tarafida kanalchalar ko'p bo'ladi. Bu aniska xos. Bir 18-20 tagacha borishi mumkin. Ustida bir hujayralik so'kalli tutlar bor. Shunga ahamiyat berasizlar. Xo'p, ximiyaviy tarkibi nimadan iborat? Anisni yoki arpa badiyonni tarkibida efir moyi bor. Efir moyidan tashqari yog'lar bo'ladi ham oqsil moddalar bo'ladi. Efir moyi maydalangan urug'lardan suv bug'i yordamida haydab olinadi. Demak, o'ziga xos hidlik juda nima deymiz, harakatchang deymizmi, yengil och sarg'ich rangli efir moy bo'ladi. Hidini aytdim, o'ziga xos mazasini ham aytmoqchiman yana qaytarib. Ko'pincha biz efir moylarni achiqroq o'tkir mazalik deymiz. Buniki shirin turish mazasi. Shundan anchagina farq qiladi. Endi efir moyini asosiy qismi, masalan 80-90%ini anetol tashkil qiladi. Men sizlarga anetolni hozir formulasini yozib beraman. Buni albatta eslab qolishingiz kerak. Bu aromatik monoterpinlarga kiradi. CH3. Mana shunaqangi formulaga ega. Asosiy ta'sir etuvchi qismi shu. Nimaga ishlatiladi? Arpa badyonni mevasi ham efir moyi asosan balg'am ko'chiruvchi ta'sirga ega. Shu bilan birga oshqozon miqdorini, ichakni faoliyatini yaxshilaydi. Demak, ovqat hazm qilishga yordam beradi. Ovqat hazm bo'lishini yaxshilaydi. Ham miqdorda ichakda gaz yig'ilgan vaqtda metabolizmda yer haydash ta'siriga ham ega. Asosan shu maqsadda ishlatiladi. Nimada tayyorlanadi? Bu xalq ichida damlama shaklda ishlatish mumkin. Lekin
kukun halde, paraşo halde içiş mümkün. Şu bilen birge türlük, mesela kokrak kasalligida işletiladigan, balgam koçuruvchi, mığda içek kasalligida işletiladigan yığmalar tarkibiga kiradi. Hamda yel haydovchi yığmalar tarkibiga kiradi. Endi efir mayini o'zini dorva preparatlari bor. Masalan, arpa bodjan navshaddil tomchisi. Ammoniya nima anisovi kapli. Shunaqa bir tomchisi bor. Keyin ko'krak eliksir tarkibiga kiradi. Eliksir pektoralis. Bular ko'pincha shu shamollash kasalliklarida balg'am ko'chiruvchi, ko'krak og'rig'ini qoldiruvchi hamda yo'talni qoldiruvchi dori sifatida boshqa dorilardan birgalikda ishlatiladi. Bilasizlar, masalan, bolalarni, yosh bolalarni ko'kragi og'rib shamollagan vaqtda ko'pincha gulxayri ildizini qaynatmasini berishadi. Buni biz oldingi leksiyalarda ko'rib o'tgan edik. Mana shu qaynatmaga eliksir pektoralisni qo'shib berishadi ko'pincha. Eliksir pektoralis, ya'ni ko'krak eliksiri tarkibida arpa bodiyon efir moyi bo'ladi. Vot mana shu maqsadlar uchun ishlatiladi. Endi efir moyi yana ba'zi bir bu farmatsevtika amaliyotida ba'zi bir suyuq dorilarni mazasini, hidini yaxshilash uchun ham beriladi. Endi boshqa mahsulotlar to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak, aytdim masalaga buni tarkibida moy ham bor dedim. Moy masalan bu yerda yozilgan ekan miqdor 28% kacha bor. Bu moyni sovun olishda shundan foydalanishadi. O'shanda ishlatishadi. Endi masalaga aytma. O'simlikni nomini yozganimda olim et fructus et olim anis vulgaris dedim. Mana shu vulgaris so'zi albatta bo'lish kerak dedim. Undan tashqari o'zbekchada yozganda yozganimda ham oddiy arpa badyon deb. Oddiy arpa badyon mevasi va moyi dedim. Nomi bo'ladigan bo'lsa Pimpinella anisum o'zbekchasida anisman arpa badyon degan so'z. Mana aytdim, bu keyingi nomi oldin aytilardi anisum bulgar, ya'ni oddiy arpa badyon. Endi hozir anisman arpa badyon deyishadi. Nima uchun men shunga ayrim ahamiyat berdim? Sizlarni diqqatingizni shunga jalb etdim. Yana bir o'simlik bor. Tropik zonasida o'sadigan balam bo'ylik magnolia doshlar oilasiga kiradigan daraxt bor. Ilichim verim degan badyan. Mevasi yulduzga o'xshaydi. Shu mevaning tarkibida mana shu oddiy arpa badyon efir moyini tarkibiga o'xshagan efir moyi saqlanadi. Hidi ham mazasi ham shunaqa. Shuning uchun uni ko'pincha uni ham efir moyi ishlatiladi. Uni yulduz sumon arpa badyon yoki anisni mevasi ham moyi deyiladi. Ya'ni plody i masla anisa zvyotchatava yulduz sumon anis. Bu badyon ilgari bizda gastronomlarda ham sotilar edi. Shu har xil shirinliklarni pishirganda, masalan, tortlar, pirojnoy shularni tarkibiga kiradi. O'sham bilan yanishtirmaslik uchun albatta vulgaris oddiy degan so'zni biz ishlatishimiz kerak. Shuni eslab qo'yinglar. Keyingi bizning o'simligimiz bu dorixona ukropi.
Uniyam meyvası bilen mayı işletilirdi. Fructis et olive finiculi. Fenhel. Ya ki darahanı ukropu. Darahana ukropu. Meyvası ve mayı. Osimlikni nomi fenikulib. Bu o yerde oyamas. Fenikulum. Fenikulum vulgari yoki officinalis. O'zbekchasiga fenxil yoki dorixona ukropi. Oilasi apiatsi. Umbiliferi. Selverdoshlar. Yoki soyabon guldoshlar. Men sizlarga yana eslatib o'tay. Dorixona ukropi. Biz ko'pincha ukrop deganda haliga bodringlarni, pomidorlarni tuzlashda ishlatiladigan ukropni tushunamiz. Uni odatda poliz ukropi deyishadi. Tegi nomi uni o'zbekcha nomi shvit. Shvit deb atash kerak. Lekin bozorga kelib shvitingiz bormi deb so'ragan bo'lsangiz, birortasi javob bermaydi. Shvitingiz nima deb so'rashi mumkin. Avlar hammasi ukrop deb o'rganib qolgan. Mana bu yerda dorixona ukropini jadvali keltirilgan. Bu ko'p yillik o'simlik. Vatani buni ham shu o'rta yer dengiz atrofida joylashgan davlatlar. Lekin bizni hududlarda o'stirilganda asosan bu bir yillik yoki iki yillik bo'lib o'sadi, ko'p yillik bo'lib o'smaydi, sovuq urib ketib qoladi. Bo'yi baland. Poyasi tik o'suvchi shoxlangan, yuqori qismi yoki shoxlanmagan. Poyasi ko'p qirrali. Barglari yirik. Bir necha martaba taqsiman ajralgan. Bo'laklari ingichka ipsimon. Barkni bandini asos qismi kengaygan qinli ba'zan poyani o'rab olishi mumkin. Gul to'plami murakkab soyabon. Soyabonlarni o'rama ham o'ramacha barglari yo'q. Guli boyaga aytgan tipda tuzilgan, faqatgina rangi sariq rangli. Meyvasi qo'shaloq. Pista yoki doncha, lekin yirik. Hamma shu bizni o'tadigan soyabon gulliklarga, ya'ni seldir toshlarga kiradigan oiladan ichidagi o'simliklarni ichida eng yirik meyvaligi shu bo'ladi. Meyvasining uzunligi 1 santimetrgacha borishi mumkin. Ko'pincha 8 mm undan sal kamroq. Usti biroz yashil kulrang, sarg'ich rangli. Tashqi tarafda ko'pincha meyvanida 2 bo'lakka bo'lingan holda uchraydi. Har birta yarimta meyvani ichki tarafi tekis, tashqi tarafi do'ng, do'ng tarafida 5 ta qobirg'asi bor. Demak, o'shanga xos tipda tuzilgan. Endi maxsus xo'jaliklarda o'stiriladi. Yig'ish, quritish, saqlash hammasi anisnikiga o'xshagan. Demak, mevalar pisha boshlagan vaqtda o'rib olinib, bog'lab pishgancha mevalarni xirmonda qoldiriladi, kinchalik yanchib mevalarni sovurib olinadi. Mevani sizlarga to'liq tasvirlab berdim. Mazasi hidi anisnikiga, ya'ni arpa badyonga o'xshagan.
Çünkü bunların kimyavi tarkibi ham asosan bir xil. Mikroskopiyasini qilasizlar. Mana bu yerda meyvani ko'ndalang kesimi berilgan. Meyvada 5 ta qobirqa, yarim ta meyvada 5 ta qobirqa juda yaxshi ko'rinib turibdi. Mana shu meyva tevaragida. Qobirqalarda mana 5 ta qobirqa. Qobirqalarda o'tkazuvchi to'qimalar to'plami joylashgan. Qobirqalar orasida demek don tarafta mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta efir moyi saqlovchi kanalchalar. İçki chekis tarafida bo'lsa ikkita hammasi bo'lib, yarimta mevada oltita, butun mevada 12ta efir moyi saqlovchi kanalchalar bo'ladi. Shularga yaxshi ahamiyat beringlar. Endi albatta ichida endospermasi bor ham nima urug' pallalari bo'ladi. Ular o'ziga xos tuzilishda to'qimalardan tashkil topgan. Kimyoviy tarkibi xuddi arpa badyonga o'xshagan, buning ham tarkibida efir moyi bor, yog'lar bor, ham oqsil moddalar. Efir moyi 6.5% gacha bo'lishi mumkin. Yog'lari 20% gacha. Ham oqsilmada uni miqdori aytilmagan ekan. Standartlarni yoki farmakopiyani talabi bo'yicha meva tarkibidagi efir moyining miqdori 3% dan kam bo'lishi kerak emas. Efir moyi boyga aytgandek mevalardan maydalangan mevadan suv bo'g'i bilan haydab olinadi. Olingan efir moyi och, sarg'ich rangli qo'zg'aluvchan o'ziga xos anis arpa badyon mazasini ham hidini beradigan efir moyidan tashkil topgan. Asosiy qismi bu yerda ham anitol. Anitol agarda arpa badyon moyida 80% gacha bo'lish kerak desa, bu yerda 60% gacha bo'ladi. Undan tashqari keton fenxon, keyin metil havikul va boshqa birikmalar. Bu yerda ham anis moyida ham arpa badyon moyida ham. Unda ham anis ketoni, anis kislotasi, anis aldegidi, shular hammasi o'sha yerda ham uchraydi, bor. Ishlatilishi. Meva, masalan, ko'pincha shu yer haydovchi yig'malar tarkibida arpa badyondan xuddi shunday ishlatilgan edi. Shu bilan birga ich yumshatuvchi arpa badyoni mevasi ham shunday ishlatilgan edi. O'shalarni o'sha kasalliklarda beriladigan demak yig'malar tarkibida ishlatiladi. Hamda mevasi efir moyi balg'am ko'chiruvchi ta'sirga ega. Demak, nafas olish yo'llarida, kasalligida, yallig'lanish kasalligida hamda qorin dim bo'lganda dam bo'ladi deymizmi? Metarizmda gazlar ko'p yig'ilib qolgan vaqtda yel haydovchi vosita sifatida beriladi. Efir moyidan efir moyi suvi, ukrop suvi tayyorlanadi. Ukrop suvi. Endi fenxil suvi deb atalmaydi, asosan ukrop suvi deyishadi. Bu asosan yel haydovchi. Ayniqsa chaqaloq bolalarga qornidan bo'lib qiynalib yig'lagan vaqtda azginadan beriladi. Juda yaxshi yel haydovchi vosita. Bolani juda tez tinchlantiradi. Endi bulardan tashqari mevani kukuna parashogi murakkab qizilmiya parashogi tarkibiga kiradi. Murakkab qizilmiya parashogi kukuna ich yumshatuvchi vosita sifatida ishlatiladi.
efir mayı bosa, suyuk darılarını, mazasını, hidini yaxşılaşın beriladı. Ondan taşkari yana şu bazı bir büyrek taş kasalliklerde beriladigen darılar tərkibide. Cigar ya ki ot kapı, ot kapı da taş buluş kasalligi var. Şu ot kapı da taş buluş kasalliklerde beriladigen bazı bir darılarını tərkib etirədi. Çünkü bu maylar arpabadan maylar hem bu xüsusiyyat var. Ot haydaş təsirge hem edi. Boşa kasalliklerdə hem verilirdi. Keyingi osimligimiz endi biz mana oddiy tog' jambilni ko'rib o'taylik. Oddiy tog' jambilni ham efir moyi ham yer ustki qismi ishlatiladi. Kerbet olim, tini, özbeçesini gözme kakalay, tağ cembil, adi tağ cembilini yer üstki kısmı ve mayı. Osimliğinin namı, timus, ana yerden verilgen, vulgaris. Adi tağ cembil. Ailesi Lamiyatsi Lamiyatsi Yasnotka Yasnotka daşlar ya ki lab güldaşlar. Osimlik bu buta. Sir şah. Tikos uçup ayas. Payası tor kırarlı. Şahları hem şah ve payadaki bergler hemmesi karama karşı çalışken bergleri meyde lansetimi ya ki keng lansetimi ya ki elips korunuşta hem buluşu mümkün kıskı bandlı.